Assalomu alaykum, chorva sifat obunachilari. Bugun biz Toshkent viloyati Nazarbek mol bozoriga qo'ylarni olishga, narx-navolarni olishga kelganmiz. O'zimizning местный qo'ylarni. Hozir naryo tarafdan olib bo'ldik, nima desa bo'ladi? O'zimiz Donabayga olib bo'ldik. Endi biza Surxondaryo, Qoraqalpog'iston, Qirg'iziston qo'ylarini olib keldik. Ukasini olib ketdi, ukasi. Bugun sana 16 noyabr, bemalol Olib, mana. ko'rasizlar. Video boshlanishidan oldin like bosib, obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Uyvo, assalomu. Assalomu alaykum. Nechi pul aka bularni? 4,5, 5,5, 6 har xil sotilyapti. Arashanlarni nechi puldan olsizlar? Sonlar 5,5 so'rayapti. Ularni 5,5 dan so'rashyapti ekan. Komediyalar? Ularga 4,5 so'rayapti. Bular 4,5. Bular 5. Bular 5. Taroziga nechi puldan beriladi aka? Taroziga 81 dan berdik bir ikkita. Taroziga 81 dan. Undan keyingilarni ham 81 dan beriladi? Kelishtirib beramiz bozor oxiri 80 ham chiqaramiz agar. 80, 85 yaxshi bo'lsa. Ha, bo'ldi. Buni ko'rasizlar. Taxminimcha man buni 75 lar deb o'yladim. Bilmadim, joyiz. Telefon nomer qo'yasizmi? Telefon nomer yo'q ekan. Ha, bozor zilam. Zaryad ham yulib yo'q, foydasi yo'q baribir. Ha, mayli. Bozoringlar. Mayli, rahmat. Bozoringlar bersin aka. Salomat bo'ling. Rahmat aka. Assalomu alaykum. Nechi pul aka bularni? Bularni 4 dan, naryodagilarni? 5 ta kattasini 4 dan. Har ikkovini 3,5. Ha, bular 3,5 dan, ikkitasi 3,5 dan olgan ekanlar. Hı? Assalomu alaykum. Nechi pul olsa aka bularni? Odamini olma. Bu akani. Ha. Ha, ana shu meniki. Bu hammi? Olaver keyin bemalol. Qo'ylar arzon, mana 4,5 million so'mdan kam bor deyapmiz. 4,5 million so'mdan kam bor ekan mana. 4 million 200, 4 million 300 dan ketyapti. Taroziga nechi puldan ketyapti? Xoraziga 80 ming, 78 mingdan qo'yilyapti. Ha, 80 ming, 78 ming. Живой вес ga necha kilo chiqadi aka o'zi? Bu enasi 65 kilo, 63 kilo chiqyapti. 65 kilo, 63 kilo. Eng Eng maydalari mana 50 kilo. Ular 50 kilo. Mana shular 50 kilo chiqyapti. Qayerni qo'llari aka ular? Bu Sirdaryo odamimiz. Ha, Sirdaryo. O'zbekistonni qo'ylari lekin. Ha. Vatan O'zbekistonda fuqarosini olgan qo'ylar. Ha, O'zbekiston qo'ylari. O'zbekiston fuqaroligini olgan qo'ylar. Pasport bersa bo'ldi. Vatani O'zbekiston bular. Ha. Chetdan kelmagan, Qozog'istonniki yo Qirg'izistonniki emas. Ha. O'zimizda jaydari qo'ylar. Pasport bersa O'zbekistonni bosib qo'yishadi. Ha, bo'ldi. Telefon nomer qo'yasizlarmi aka? Yo'q, telefon nomeri o'zgarib turibdi hozir. Ha, bo'ldi. Ha. Bozoringlar bersin aka. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Polvon aka dadil so'radi. Foydasi yo'q. Aka, men qolganman deb Bo'ladimi? Zo'r bo'pti, berib oling. Turgani qoladi-ku. Soting, soting, sotgani kelgan bo'lsa. Bor. Давайте. Haydi, sizga vaqt bo'lamiz. Qanday qancha-ku bu ishda solyapti. Mana ishda. Mana choy qaysi? Soting aka, qattiq eng kichkinalarni olyaptilar Temur. Mana choy qaysi? 8 bo'ldi. To'rt bo'lsin. 6 oldi. Eng maydalarini 8 million so'm bo'lgan ekan hozir. Bering endi qattiqlik. Maydalarga qarab ketdi. Biraz var 25 ga, Murat aka beradi. Bo'lmaydi aka. Ha, bo'lsin, 25 ga. Давайте malablar. Hiyla ham berasiz ozgina. Hiyla berasiz. Aka, 6 qo'yib o'tirasiz. Kel, aka, kel. Bitkazayapmiz, ketamiz 25 ga. Qaysi birini savdo qildingiz aka? Bo'lmadi, olti ketdi. Yo'q, olti ekan. 25 million. Mayda. Bor, aytaman. 25, 25. Xayrini siylab berasiz. Molbar aka. Ikkidan bo'lsa 25 bo'ladi. Menga qarang, polvon aka. Mani sherigim emaslar. Aytaman. Qo'l bo'shashiga. Dirag'a kamaytiraman. O'zingizni, oy, o'zingizni jo'riz, o'zingizni jo'riz. Bor, Mani aytaman. ko'ndirib qo'yyaptilar. Bizlar ketamiz. Mani ko'ndirib qo'yyaptilar. Aytaman. Dirag'a. Astoydil yurakdan olib ketsiz. Ya nimalar deyapsiz, yo'q gapni gapirib, 25 bo'ldi. 100 ming so'm siylab berasiz. Bering. Voy, bermayman deb 10 marta aytaman, olmayman bir marta aytaman. Bo'ldi, bering. Bering. Bering, u yog'i ham pishib turibdi-yu. Oting mana qo'lingiz bo'sh edi. Ha, bering ne? Qo'lingiz bo'sh edi. Tilasi bilan tilasi edib, Puli yetsani qo'shib olarman, mayli. Sakkiztasi 42dan berasizmi? Berasizmi? Ikki oy buyog'asi, olti oy buyog'asi. Sakkiztasi bir juda 42dan hozir. Voy zo'r bo'ldi. Bering. Uni Voy, Ha, to'g'ri ikki berasiz. Voy aytaman. Voy baraka deng. Ha, vallahi. Ha, bering. Ya nimalar deyapsiz? Ya Voy baraka. ikkidan xayrini berasiz. Bo'lmar aka. Voy qayerdan olyapsiz? Ha, qo'lingizni olasiz. Ber, ber, ber. Tortma. Voy, xudofa. Olib turib qolmang. Ha, ber. Olasizmi? Aka. 42dan. Qo'y kerakmi, qo'l kerakmi? Voy, qo'y kerakmi, qo'l kerakmi? Bering. Bering ne, bering, bering, yaxshi bo'lyapti. Astoydil, sakkiztasi bir joyda bo'libdi. Bir joyda bo'lyapti. Bering, bering. Sindirma. Qo'lni berasiz yoki qo'yib berasiz. Nima qoldi endi? Mani jo'ram emaslar. Mani jo'ram emaslar. Gaplashamiz yo'q. Mani jo'ram emaslar. Ha, ber. Nechi puldan bersin? Sizga yarashmayapti aka. Birorta qayerda topib kelamiz, uni nima degan? Kelishtirmaydi. Voy, ko'r xaridorni tortib keldi mana hozir. Va bundan keyin Orol Mirzoyan kelmaydi, bering. Bering. Oralab qurib ketyapti. Ko'p emas, sakkizta qo'y bo'lib qoldi. Tamam aka bir deng. 42dan bo'ldi. Bo'ldimi? Baraka. Bering, bering, toza bo'lyapti. Menga qarang aka, siz 10 marta, 100 marta yo'q, yo'q degansiz. Men bir marta yo'q desam bo'ldi, qo'y ko'p bozorda. Qo'y ko'p, narx. Bering. Narxi bilan qo'y ko'p. Bering. Ya orasiga nima bilan kirib ketyapti bu? Suyu suyu aralash bo'lib ketdi. Aka, men faqat yirigini beraolmayman. Qumolog'iga ish qilib bo'laveradi onasiga. Berasanmi? Bermadi. Bermadi, sen turaverasan. Unday qilmang ey. Berasanmi 8ga? Ber, menga qara, men kelin ber kichkinasini. Men qo'ymayman. Mana savdosini qovursin. 8000 bo'ldi. Marta marta bermaysan. Bombar ekan. Ey, Bora bu yoqqa bombar qara. ekan. Nima aytira? Qo'lini nima? Qo'limni tikan yo'q, ne qochadi? Men qara. Mana qo'l. Yig'iladi, yig'iladi. Bomba qo'li. Kerakmi, qo'l kerakmi? Sotasanmi? Qo'yib berasiz yoki qo'llab berasiz. Men qara. 25 Ikkalasidan bittasini tanlang. Berasanmi? 42 yarim bo'ladi. Nechi puldan bo'ladi? Ha, yo'q, qo'shib tashlamayman. Bo'ldi, qo'shmaydi aka. Ne baraka top. Sotasanmi? Bersangiz olaman aka 42dan. Berasizmi 42 yarimdan? 42dan berasizmi? Berasizmi? Men oldiraman 42. Qarang, qarang. Siz Qo'shdi. Yo'q. Ayting aka. Okey. Basta beralasizmi? Yo'q. Qo'shib ketavermay, Yo'q. Menga qarang. Ey do'stlar, menga qarang 200 ming bera olasanmi? Polvon aka, 25 million bo'ldi. 60tasi. Berasizmi? Astoydil. Bo'ldi. Yo'q. Aka siz mast Sig'maydi aka. Mana bu yerda solishim kerak. Yo'q. Bu siz aralashganingizga 1 million qo'shib Kiyib olgan ekan, qo'shsangizgina. Kerak, brat aka. He, bo'lmaydi. Ey, farazlar qilib beraman shu. Nima desa o'lsin. Pul sanaydiganman. Bosadigan piya. Yo'q, Said Rasul. Menga qarang. Okey, pul sanaydiganman. 6tasi 25 millionga bera olasizmi yurakdan? Astoydil. 200 bo'ladi, 42 dan. Bera olasizmi? Men boya 25 milliondan xayrni so'rab turuvdim. O'zi 42 dan o'zi 25 million Hop. bo'ladi-ku. Men boya xayrni so'rayotgandim, so'ramadim. Bera olasizmi? Ha, 42 ga bera olasizmi? Ber, voy, ber. Bo'lmadi mana. Va, beraking, ey. To'g'ri dili. Yarimdan bera olasizmi? Men Yo'q, yarim yo'q, Oldirmanmi? yo'q. Oldirman, meni sindirmang. Bor, Yo'q, Bor. Bor, men beraman bu yarim. Xudo beradi. Bor, baraka. Bor, baraka degan. Nima aytding aka? Ya indamay. Sizdan men beraman. Baraka yo'qmi? Qo'shing. Bir yarim bilan xudo beradi sizga. Bor, sindirmang, ey. Bor, baraka degan. Baraka. Bor, baraka. Bor, baraka. To'xtang. Qo'l. Kirikka sota oling. Voy, aka, men bir aralashdim aka. Nima? Ko'p aralashdingiz, jim turing. Qilaman. Kirikkidan sota olasizmi? Hamma tomoshabin. Aka, qilg'aylarni illamasa qo'shilsam kelmaydi. Yurtlarni bitirmaysan. Buyog'iga keng. Ya bo'ldi, yo'q degandan keyin. Olmaydi turyapti. Zo'rlamang. Zo'rlamang. 1,5 dan olmaydi, foydasi yo'q. 42,5 da men bitta aytdim. Yo'q, 42,5 da. Menga og'irlik qiladi. Ola olmayman. 42 ga mard bo'lib 42 savdo qildi. Illamasa ko'krasi ketdi. Harakasini aralashtiradi. Olmaydi 1,5 da. Keladimi? 42 ga to'g'ri keladi. 1,5 dan olmaydi. Menga to'g'ri keladi. Bo'ldi, indadi. Bo'ldi, aka. Shunda ham 200 mingdan qo'shib aytdim. Yo'q. Ya, hozir bo'ldim man masalan. Ichkariga kirib. Ba'zi. Assalomu alaykum. Necha pullarni olsin aka? Shuni olaver. Ya, bo'ldi. Bitta uyi. Pishmadi. 20 minut tursa pishmaydi hali. Kadrini to'lib qo'ygan qoladi qadrli. 4,5 million so'mdan deyishayotgan ekan ularni. Живой вес ga necha kilo chiqadi aka ular? 45 50 45 50. Taroziga necha puldan beriladi? 80. 80 ming so'm. Qayerni qo'ylar aka? Qashqadaryo. Qashqadaryoni qo'ylar. Telefon nomer qo'yasizmi? Shart emasmi? Bu yer rosa 93lik 93lik 423 423 44 44 47. 47. Bemalol qo'rasalar mana ko'rasizlar qo'ylarni. 45-50 kilo chiqargan mana. Bo'ldi, qayt tortmang. Gapim gap, 42 dan bo'lsa olaman. 50 dan qo'shaman. Aka, 50 dan qo'shmayman. menda 40 kilo chiqasizmi? Aytma.